Buxoro viloyatining eng olis tumani. Bir tomondan Qizilqum kengliklariga tutash Peshku tumanida ham bugun islohotlar ko'lami nihoyatda keng. Bir vaqtlar ma'muriy markazi bo'lmagan hudud qiyofasi kun sayin o'zgarib bormoqda. Hozirda asosiy o'sish nuqtasi qishloq xo'jaligi bo'lgan tumanda so'nggi yillarda issiqxona xo'jaliklari shu qadar taraqqiy topdiki, bu ayni chog'da aholining turmush farovonligini ta'minlashda muhim vosita bo'lmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, Peshkuda 24,039 ta xonadonning 4287 gektar tomorqa yerlari va uzoq muddatga ijaraga berilgan 1711 gektar ekin maydoni mavjud bo'lib, 330 gektarda issiqxonalar tashkil qilingan. Bir kontur, bir mahsulot tamoyili asosida namunali loyihalar amalga oshirilib, dehqon xo'jaliklari yuqori daromadli ekinlar ekib kelmoqda. Bunda 10 sotix issiqxona maydonidan 18 tonna hosil olinib, 150-200 million so'm daromad topayotgan oilalar soni ortib boryapti. Issiqxona faoliyatini o'z tomorqamdan 2,5 sotiq bilan boshlaganda yaxshi daromadlar oldik. Yana shuni ko'paytirish, ham o'zimizda oilani ish bilan band qilish, atrofdagi oilalardan ish bilan band qilishni niyat qildik. Shunga yana prezidentimizning tashabbuslari bilan 30 sotiqlik yerlar ajratildi ijaraga, 20 sotiqiga issiqxona qildik. Bu issiqxonamizdan yiliga 2 marta hosil olamiz. Birinchi hosilimiz bodring, ikkinchisi pomidor. Hozir birinchi hosilni yig'ishtirib oldik. Qator aralariga pomidor qurib chiqqandik. 200 milliondan ziyodroq daromad qildik. O'zimizda oilamizda yana chekka qishloqlardan 4 ta 5 ta ishchilarimiz bor. Shu mahalladoshlar. Biz tufayli ularning ham xonadonlari, dasturxonlari to'kin. Endi pomidordan ko'zlangan hosilimiz bodringga nisbatan ko'proq, pomidor sel hosilroq bo'ladi. Pomidordan bir 300 millionlar daromad ko'zlab turibmiz. 15 tonnalar pomidor olishimiz kerak. Elimiz dasturxoniga shu mahsulotlarni yetkazib chiqarganimizdan biz ham baquvvat xursand. Tumanning Shavgon mahallasida ham tomorqadan unumli foydalanib kelayotgan Mohidil Qazoqova o'z xonadonida 2 sotix yer maydonida qurilgan issiqxona bilan faoliyatini boshlagan edi. Hokim yordamchisining tavsiyasiga asosan 200 million so'm bank krediti olib, ijara yer maydoniga qo'shimcha 8 sotix issiqxona tashkil qildi. Hozirgi kunda ushbu maydonda qulupnay yetishtirish faoliyati yo'lga qo'yilgan. Faoliyat natijasida 5 ta doimiy ish o'rinlari yaratildi. Eng asosiysi, oilaning farovon yashashi uchun mustahkam zamin hozirlandi. Rahmat prezidentimizga shunaqa sharoit yaratib berdilar. Uyimizda 2 sotiq bor edi, qulupnay ko'chatlardan ekkan edik. Yana ijara yer berdilar, 10 sotiq. Shu yerga ham ekdik. Foydasidan nasib bo'lsa yana kengaytirmoqchimiz. Xizmat ko'rsatish va ishlab chiqarishda mikro loyihalarni amalga oshirish ham kambag'allikni qisqartirishda katta o'rinni egallayapti. Misol uchun, tumanning Peshku mahallasida Inobat Narziyeva tomonidan tashkil etilgan pishiriq va non mahsulotlari ishlab chiqaruvchi korxona mahalliy bozorda qisqa fursatda o'z o'rnini topib ulgurdi. Faoliyat natijasida tumanda 20 nafarga yaqin aholi doimiy ish bilan ta'minlandi. Kredit asosida ish boshlaganmiz. Hozircha 20 ta qiz ishlayapti. Yana bundan keyin ish faoliyatimni ko'proq qilib mahsulotlarni yana ko'proq chiqarishni niyat qilganmiz. Prezidentimizga rahmat. Shuncha sharoitlar bizga yaratib berganlar. Hozir mahsulotimiz tuman bo'yicha tarqatamiz. Viloyatlarga ham tarqatish niyatimiz bor. Yana o'zimizning brendimizni kattaroq qilmoqchi biz. Decha mahallasida Muhabbat Baqoyeva tomonidan tashkil etilgan tikuvchilik korxonasi ham tuman kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashish bo'limi tomonidan 64 million so'mlik asbob uskuna va mehnat qurollari bilan ta'minlandi. Mahalla yettiligi tavsiyasiga asosan 100 million so'm bank krediti olib, tikuvchilik faoliyatini yo'lga qo'ygan jamiyatda bugun ishlar qizg'in. Faoliyat natijasida 10 ta doimiy ish o'rinlari yaratildi. Bizning mahallamizda asosan chorvachilik va dehqonchilikka ixtisoslashtirilgan. 2025-yilning o'zida ijaraga olingan yerlarning o'zida 10 gektarga yaqin issiqxona barpo etildi. Mana shu qurilgan issiqxonalarda aholimiz daromadini oshirib kelmoqda. Tumandagi farovonlikning yana bir o'ziga xos ko'rinishi joylarda qad ko'tarayotgan ko'p qavatli zamonaviy turar joy komplekslari. Ma'lumotlarga ko'ra, Buxoroda 2025-yilda qurilish ishlari hajmi 20 trillion so'mga yetkazilib, o'sish sur'ati 110% dan oshdi. Aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash va uy-joy bilan ta'minlash maqsadida 1000 nafar fuqaroga subsidiya asosida uy-joy sotib olish uchun jami 294,4 milliard so'm mablag' ajratildi. Jumladan, o'tgan yilda uy-joyga muhtoj aholi uchun 7068 xonadondan iborat 130 ta yangi ko'p qavatli uy-joy barpo etildi. Ushbu uylarning 10% ga yaqin qismi Peshko'da qad rostladi va bu tuman ko'rkiga ko'rk bag'ishlamoqda. Bugun respublikamizning qayerda bormang, yaqin hududlardami, olis hududlardami kim bilan uchrashmang,
xalqimizda bir narsani his etib turibmizki, u ham bo'lsa shukronalik shukuhi. Ayniqsa bu shukronalikni yoshi ulug' keksalar, nuroniylar aytadiki, chunki ular 2 asrni shohidi. Bugungi shukronalikni o'rtiga nima turibdi? Albatta farovonlik, tinchlik, totuvlik. Mana buni jismi joni bilan his etib turgan nuroniylar ayniqsa bu narsaga juda bir mehr bilan, muhabbat bilan o'zlarining fikrlarini bildirmoqdalar. Mana men oddiygina shu Peshku tumani misolida aytadigan bo'lsam, 15-yilga qadar bir tumanimizning markazi bir ko'rsatadigan bir aniq bir imoratimiz ham yo'q edi-da. Mana bugungi kunda kelib 5 etajli binolar qad ko'tardi, yo'llarimiz ravon bo'ldi, turmushimiz farovon bo'lib, xalqimizning nigohida shu yaqin yillarda shu narsalar amalga oshdi. Ayniqsa keyingi 5 yil orasidagi bo'lgan voqeliklarni biz ta'riflashga tilimiz ojiz. Bugun amalga oshirilgan islohotlar natijasida Peshku tumanining yangi bozor massivi qisqa fursatda mo'jaz shaharchaga aylanib qoldi. Xususan, yosh oilalarning yashash xonadoniga ega bo'lishi ulardagi islohotlarga daxldorlik hissini oshirmoqda. 2025-yil juda ham omadli, quvonchli yil bo'ldi. Quvonchimiz juda ham cheksiz. Oldin Yangiobod mahallasida turardik. Hozir yaqinda mana shu tuman markazidagi ko'p qavatli turar joylarga, issiq uylarga ko'chib keldik. Juda ham yaxshi, qulayliklari, sharoitlari juda ham a'lo darajada. Prezidentimizga kattakon rahmatlarimizni, tashakkurlarimizni izhor etamiz. Oilamiz bilan, farzandlarimiz bilan mana shunday go'zal, shinam, hamma qulayliklarga ega uylarda istiqomat qilib kelyapmiz. Maktab, bog'chalar oldimizda juda ham yaxshi. O'zim tadbirkorlik bilan shug'ullanaman. Tikuv sexim bor. Ko'chib chiqish, seximni kengaytirish, tadbirkorlikni kengaytirish rejalarim bor. Ishchi o'rinlarini ko'paytirmoqchiman. Shogirdlarim bor 4-5 ta. Endi mana shunday imkoniyatlarga yarasha o'zimni mehnatim bilan, o'zimni kuchim bilan yurtimning rivojiga hissa qo'shadigan tadbirkor bo'lmoqchiman. Yangi bozor mahallamiz tuman markazida joylashgan. Mana shu tuman markazida mahallamizga hozirda juda ham chiroyli mahallamiz ko'r qo'shadigan bir go'zal, chiroyli, baland binolarimiz qad rostladi. Yangi bozor mahalla hududida 46 ta ko'p qavatli binolarimiz mavjud. Shunda 772 ta xonadon yashaydi. Asosan yosh oilalar ko'chib kelgan. Biz albatta mahallamiz aholisi bundan albatta xursand, chunki tuman markazi chiroyli shaharchaga aylangan hozirgi kunda. Prezidentimizga birinchi o'rinda o'zimning minnatdorchiligimni bildiraman. Birgina 2025-yilda 12 ta ko'p qavatli uyning foydalanishga topshirilishi, ularning katta qismi subsidiya asosida xalqimizga tortiq qilinishi ham davlatimizda olib borilayotgan ijtimoiy himoya tizimining o'ziga xos ifodasidir. Muhtaram yurtboshimizning tegishli qaror farmonlariga asosan Peshku tumanida ijtimoiy soha obyektlari 10 dan ziyod rekonstruksiya qilinib foydalanishga topshirildi. Bundan tashqari aholimizni uy-joy bilan ta'minlash maqsadida 10 dan ortiq ko'p qavatli uylarimiz hamda 240 ta kvartira foydalanishga topshirildi. 2026-yilda ham rejalarimizni belgilab olganmiz. Bu bo'yicha 12 ta dom rejalashtirganmiz, 260 ta kvartira hamda 15 dan ziyod ijtimoiy soha obyektlarimizni rekonstruksiya qilib mukammal ta'mirlab foydalanishga topshiramiz. Bundan tashqari aholiga qulaylik yaratish maqsadida yo'l infratuzilmasi, elektr energiya, suv ta'minoti bilan bog'liq masalalarimiz ham ijobiy yechimini topib kelmoqda. Bu bo'yicha ham ishlarimiz jadal olib borilmoqda. Hududlarda driver loyihalarining amalga oshirilishi ularning aniq daromadga ega bo'lishiga zamin yaratmoqda. Sifatli mahsulotlar hajmi ortishi, bozorlar arzonligi, dasturxonlar to'kinligini ta'minlayapti. Eng asosiysi, zamonaviy uy-joylarda istiqomat qilayotgan peshko'liklar katta maqsadlar bilan oldinga intilishda davom etishmoqda. O'zbekiston